oxirgi oylarda Sharqiy Afrika mamlakatlariga ikkinchi marta chigirtka galalari yopirildi. Mahalliy aholi so'nggi 70 yilda bunchalik katta chigirtka ofatiga duch kelmaganini aytadi. BMT chigirtkaning ikkinchi galasi birinchisidan 20 barobar katta va mintaqaning 23 million aholisi oziq-ovqat ta'minotiga tahdid solishi mumkinligini aytadi. Shundoq ham bu hududlar osharchilik va koronavirusdan aziyat chekmoqda. Eng qiyini Keniya, Efiopiya va Somaliga bo'ldi. Every time you are trying to control in one region, there is another. Chigirtka galasini bir hududda yo'qotsang, boshqa bir hududda ko'payadi. Bir vaqtning o'zida hamma hududlarni nazoratga olish imkonsiz. Chunki ko'pincha ular turli bosqichda bo'lishadi. Buning uchun ko'p odam va texnika zarur deydi BMT oziq-ovqat dasturi xodimi. Hukumatlar chigirtkaga qarshi kurash uchun yetarli mablag', yetarli muhofaza kiyimlari va pestitsidlar topishga harakat qilmoqda. Biroq koronavirus pandemiyasi ta'minotni qiyinlashtirgan. Agar chigirtkalar tezda yo'q qilinmasa, ochlik va qashshoqlik bundan-da avj olishi mumkin. BMT iyun oyidagi chigirtkalarning soni hozirgidan 400 barobar ko'p bo'ladi va yozgi hosilni yeb bitirishi mumkin deb ogohlantirmoqda.